Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Juda ko'pchilik ila qiziqdinglar. Azizani qo'li qanaqa ahvolda, nima bo'ldi, videoni oxirini chiqarmadinglar deb. Buning uchun uzr, vaqtimiz bo'lgan yo'q. Yana Aziza mana reabilitatsionni nimaga boryapsiz, qatnashyapsiz uje. Endi gapirib bersangiz-da, vot videodan keyin nima o'zgarishlar bo'ldi? Allohimga shukrlar bo'lsin-ki, aziz vatandoshlar yordam berganim uchun mana shuncha bo'ldi. Hozir fizioterapiyaga qatnayapman. Bu bar fizioterapiyaga qatnayapman. Bu barmog'im bunaqa edi. Vrachlar bu turbanni tiqib yurgun, barmog'ing ochilsin dedi. Hozir bu barmog'im tiqib yuribman. Hozir magnit olyapman, lazer olyapman, yana nimalardir olyapman, massaj, barmog'imga deni, berlarimga deni massaj olyapman. Vrachlar aytdiki, operatsiyadan keyin kelmading. Yelkalaring ham qotib qopti, barmoqlaring ham qotib qopti. O'shaning uchun qaytadan nazimchini yozib davolaymiz deb aytdi. Uzoq davolanasan. O'sha mahal operatsiyadan keyin kelganingga balkim barmoqlaring ishlab ketardi, yelkalaring qotmasdi dedi. Hozir barmoqlarim qancha harakat qildirayin desam, qilmaydi. Berim yumshoq, berim qattiq. Vrachlar tushunmayapti. Nimaga beri yumshoq bo'lyapti-da, beri qattiq deyapti. Barmoqlarim harakat qildiraman desam, buyog'imdan shunday bo'lmayapti-da. Hatto bu operatsiya bo'lish uchun nimandir ushlashim kerak deyapti. Bakalmi, piyolami, biror narsa ushlashim kerak deyapti. Hatto yig'iladigan bo'lish kerak deyapti. Sentyabrga deganda operatsiyani sentyabrga bo'lmaydi. Dolga qatnaysan, fizioterapiyaga qatnashing kerak. Qatnamasang operatsiya qilmayman. Hozir ko'proq siz fizioterapiyaga bor. Qatna deyapti. Barmoqlaringni massaj, barmoqlaringga massaj, berimga massaj, uje yelkalarim ham qotib boshlagan, suyaklarim uje qotib qopti. Yelkamga addilni, bu tirsagimgacha addilni massaj, barmoqlarimga addilni massaj yozilgan. Endi nimalar qilyapti mana? Barmoqlarim harakatga keltirish uchun egadi, bukadi, massaj qiladi. Bir narsalar beryapti, hozir turba anaqalar beryapti, ko'tar deydi. Ko'tara olmayapman, qistayapti, qisolmayapman. Og'ir narsalar beryapti, qani harakatga bo'lanmayom deb. Qancha harakat qilaman desam, mana barmoqlarim dirillayapti, kuchi yo'q. Bu yog'imdan suyaklarim ham dirillab chiqayotgani uchun ular hayron qolyapti-da, kuchi yo'q deb. Uzun uzun turbalar berib, manaqalar beryapti, qani harakat bo'lamayapman deb. Qiz, endi qo'limiz bunday ushlaydi-yu, o'shini ushlab ko'rdim deyapti, ushlanmayapti-da. Tashlab yuboryapman, hech bo'lmayapti. Endi so'radim-da, qachon tugaydi fizioterapiya, qachon operatsiya bo'laman deb so'raganimda, ular aytdiki, hali qatnaysan, kunini vaqtini aytolmaymiz, shuncha vaqt qatnaysan deyolmaymiz. Qatnashing kerak, dolga deb aytyapti, uzoq qatnaysan. Точно vaqtini aytolmaymiz. Qo'l yaxshi o'ziga kelishi. Qachon barmoqlaring qimillab, mana egiladigan bo'lib, buni narsani ushlaydigan bo'lsa, keyin operatsiya qilamiz. Ungacha qilolmaymiz deb ana qildi. Oldingi chuqurga videomizda yurtdoshlar yordam qildimi? Qildi, Allohga shukr. Mana yurtdoshlar yordam qilganicha hammasidan minnatdorman hammalardan. Eson-omon uylariga borishsin, yuzlari yorug' bo'lsin hammalarni. Mana 2 haftalik fizioterapiyam 35 ming to'ladim. 2 haftaga 10 kunga 35 ming to'ladim. Bundan keyingi ham yana davom ettiriladi. Ertaga borib yana vrach bilan gaplashaman. Ertaga uchrashdi-da, ertaga uchrashib hammasini yana qaytadan nazarchini yozib ana qiladi. O'sha mahal operatsiyadan keyin borganimga, qurbimiz yetib borganimga balkim qo'lim ishlab ketardi-da. Balkim saxal bo'lsa, biror narsani ushlardim. Operatsiyadan keyin kelmading deb gapirishdi-da, men aytdim. Imkoniyatim yo'q edi, kelolmadim. Mana endi bo'lib keldim. Xalqimiz yordam berdi, O'zbekistondagi barcha xalqimiz yordam berdi. O'shaning uchun mana endi kelib boshladim degandim. Shu operatsiyaning foydasi bo'lmayapti. O'sha mahal kelganingga uje barmoqlaring ishlardi. Seni mana analaring tortgandik, paylarni tortgandik. Nima uchun kesib tashladik? Paylarni tortib edik shu barmoqlaring ishlash uchun. Operatsiyada mana 2 oy o'tibdi uje, 2 oy ichiga uje qotib qolgan. Hamma suyagim qotib qolgan deb gapirishdi-da. Endi taxminan qancha yig'ildi? Taxminan 170 minglar yig'ildi. 170 ming yig'ildi. Bir oylik pulim ketadi, 170 ming, 1,5 oylik pul ketadi fizioterapiyaning o'ziga. 1,5 oyga. 1,5 oyga yetadi. Ular aytishi bo'yicha shu noyabrlarda operatsiya bo'ladiganda edi. Operatsiya shu noyabrga bo'ladi deb aytganda. Xudo xohlasa, men do'stlar bank kartalarni, hamma telefon nomerlarni kommentariyada ham, opisaniyada ham qoldiramiz.
qo'ldan kelguncha shu singlimizga yordam beringlar hali to'g'risini aytsam ko'p hali bosqichlari. Rosa ko'p. Xola videoga olishga harakat qildim, bir xil oldirmadi, mumkin emas deb gapirib tashladi. Bir xilni oldim sizga, bu tashlab beraman. Qo'yamiz hozir bu videolarni. Ana qilaman. Просто barmoqlarimni egil bukilmayapti-da. Bu barmog'im bunday bo'lib turgani uchun qatna boshlaganimdan buni ana qilib yozib berishdi. Instrument sotadigan joydan olasan dedi. Oldim. Men bir haftadan beri shuni solib qo'yibman. Ochilmasdan majburlab vrachlar ochib soldi. Bunday bo'lib qolganiga men ochilmay qoldi shu. Endi nima deyshyapti? Qo'l yaxshi bo'lib ketadimi? Ishlab ketadi deyapti. Qatnayversang deyapti, fizioterapiyaga qatnab qatnayversang deyapti, ishlaydi deyapti. Bu fizioterapiya tushunishimcha shu igolka bilan, tok bilan. Ha, tok bilan, massaj. Suv, ana shunaqa. O'shalar bilan vanna qilishadi, lazer beradi, magnit beradi. Mana suyaklarni yumshatish uchun, mana og'riqlar bo'lyapti, yelkalarim bilan og'riqlar bo'lyapti edi. O'shlarda og'riqlar qoldirish uchun. Bossa mana yerlarim bossa og'riydi mana. Buyog'im yumshoq, buyog'im yumshoq bo'lsa buyog'im qattiq. O'shalarni yumshatish uchun bir xil qilish uchun o'shanga ana qilyapti. Endi ham bir sizga savol siz aytdingiz-ku, misol mana 600 ming rubl operatsiya uchun onamga ish joyidan to'lab berishdi. Hozir shu 600 ming rublni onam ishlab to'layapti dedi. Aslida unday bo'lish kerak emas-ku, misol shu ishxonangizda bo'lgan hodisa uchun ishxona pul to'lash kerak. Nima uchun pul beryapti-yu, yana onangiz bu narsani ishlab qarzday uzayapti. Nachalnik boshda oborguncha onamga shunaqa deganda, men senga pul beraman degan, xo'p deb onam ana qilgan. Operatsiyadan keyin sen menga ishlab berasan, qizingni pulini sen menga ishlab berasan degan, majburlagan. Boshiga pulni beraman, qizingni davolatishga yordam beraman degan. O'sha birinchi operatsiyam shuncha pul to'lashgandan keyin 20 kun bolnitsaga yotdim birinchisiga. 20 kundan keyin o'zi qanchadan beri onangiz pul to'layapti? Bir yildan beri. Bir yildan beri pul to'layapti. Mana bu oyga bir yil bo'ldi, mana shu iyul oyiga bir yil bo'ldi. Ha. Mana telefon nomeringizni qo'ydim, juda ko'p yurtdoshlar shu masalada ham qiziqib ko'rishmadimi? Nima uchun unday bo'ldi? Qiziqishman, lekin yordam berib, biz hol-ahvolim so'rab turishdik. Katta rahmat hammasi, Alloh hammalarni rozi bo'lsin. Turdi-yu, lekin qiziqishmadi. Qiziqishmadi. Endi aslida do'stlar, agar qonuniy oladigan bo'lsak, ish joyida bo'lganligi uchun bu baxtsiz hodisa. Ishxona tarafdan operatsiya puli hammasi to'lab berilishi kerak. Lekin bu yerga to'lab berilyapti-da va onasi hozirgi kunda shu narsani qarz sifatida bir yildan beri bepul ishlayapti. Onangizning oyligi qancha taxminan? Onamning oyligi 50 ming qilib qo'yishgan. O'shandan 25 ming, 25 ming olib qolishadi, 30 30 mingni beradi qo'liga. Har oyi 25 mingni olib qoladi. Tushunarli. 4-chi mana bu noyabrdagi operatsiyamga ozroq pul yetmay qoldi. U keyin nachalnikdan so'rab yana oldi-da ozroq. Olib, o'shani ham qo'shib uzib beryapti-da. Tushunarli. Boshiga 5 mingdan ushlab qolamiz degan. Keyin 5 mingdan 10 mingga o'tdi. 10 mingdan 15 mingga, hozir 25 mingga o'tdi. 25 ming ushlab qolyapti oyma-oy. Tushunarli. 2-3 marta bordim ishxonaga, ko'rsatdim barmog'imni. Mana fizioterapiyaga qatnashim kerak, imkoniyatimiz yo'q, onamning oyligi yetmayapti deb kirdim. Nachalnikda o'zi yo'q ekan, brigadirlarga uchrashdim. Nachalnikka gapirdim, nachalnikka telefon qilib sizlar aytinglar desam, biz aytganimizning foydasi yo'q dedi. 1-2 marta aytdik, qayergadir ketganman deb ana qildi, atkaz qildi. Tushunarli. Endi juda ham ko'p yurtdoshlarimiz so'rashdi-da, shu qizning taqdiri nima bo'ldi, o'zgarish bormi, yo'qmi deb so'rashdi. Do'stlar, yana bir marta aytaman, kimni qo'ldan qanchalik yordam kelsa, kommentariyada ham, opisaniyada ham bank karta va telefon raqamlar bo'ladi, bemalol telefon qilishingiz mumkin. O'ylayman, hamma narsani ko'rsatib bera oldim. Operatsiya jarayonlarini ham qo'lingizga kelguncha ko'rsatamiz. Nasib bo'lsa inshaalloh ko'rsatamiz, noyabr oyiga dedi. Buni bilmadim, noyabr deyishgan. Inshaalloh bo'ladi. O'zim ham intiq bo'lib kutyapman shu operatsiyani. Qo'lim ishlab ketishlarini juda xohlayapman-da. Noyabrdan keyin, operatsiyadan keyin yana qatnaysan dedi menga. Yana qatnaysan, u operatsiyadan keyin yana qatnab harakatga keladi operatsiyadan keyin. Suyak qo'yganimdan keyin harakatga keladi deyapti ko'proq. O'zim ham xohlayapman. Kunlarni kunni sanab o'tyapman, har bir kunni. Shu kun qoldi, buncha kun qoldi deb sanab o'tyapman-da. Xudo xohlasa siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi. O'ylaymanki, yurtdoshlar qarab turmaydi, hammasi yordam qilishadi. Endi u tushunish kerak-da, misol qiz bolaga ham buni internetda chiqib,
Anjonaqa video qilishim bu to'g'risini aytsam, bu noilojlikdan hammasi. Ya'ni shuni o'ylaymanki, ko'pchilik to'g'ri tushunasizlar va ushbu video rolikni qo'ldan kelguncha kengroq tarqatinglar. Yana bir balki yordam beradigan insonlar chiqib qolar. Xullas do'stlar, har doimgidek kuch birlikda azizaning sizga ham omad. Albatta qo'lingiz yaxshi bo'lib ketadi, o'ylamang. Qilmang. Katta rahmat. Yurtdoshlarimizga gapingiz bo'lsa, bemalol gapirasiz. Hammalaringizga katta rahmat menga yordam berganlaringiz uchun. Esonoma uylaringizga boringizlar. Yuzlaringiz yorug' bo'lsin. Ota-onangiz, oilalaringiz baxtiga sog'-salomat omon bo'lingizlar. Yuzlaringiz yorug' bo'lib, hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizga minnatdorman. Omad sizga ham. Xayr bo'lsin do'stlar. Ushbu videorolikka like, kommentariy yozinglar, fikrlaringizni yozinglar. Görüşünce.